Assalomu alaykum, Yandex chaqiruvimiz aka. E, chaqirmay o'lay, buncha kech qolding. Aka, o'zi xotirjam mashodan kelyapman, yo'llar rosa пробка. Qayerga boramiz o'zi? Просто yo'lni narigi tarafiga o'tamiz, xolos. Ye? Yo'lni narigi betigami? Aka, shunda o'zingiz o'tib ko'rmabsiz-da, bo'lmasam? A, ko'rmayapsanmi? Qo'limda yukim bor. Ha, qo'lingizda narsa bormidi? Ko'rmay qolibman-da, charchaganman Yandex qilib. Hozir yordam beraman, hozir. Bularni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Akajon, mana shu yukingiz bilan narigi betgami? Ha, mana shu yuk. Mana, qani? E? Nima qilganingiz bu? Yukingiz o'tdi, endi o'zingiz o'tsangiz bo'ldi. Eringan senlarni Yandexchi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Bluetoothda qo'shiq qo'yib ketsa bo'ladimi? Ya, onasini emsini, bor ekani, серьезно asab buzmaydigan odamlar ham aka. Endi har xil odam bor-da aka. Gullar, romantika, restoran, romantika. Ye, onangni rezalaga, серьезно gapirganiga Botir Qodirovni jim turingini eshitadi deb o'ylabman. Yelim ilon emas, lekin tilim zaharli.